Mehmon kelgan edi. Assalomu alaykum, otajon. Va alaykum assalom. Qani, buni olinglar. Endi ovqat qilamiz deb turgan edik. Qani, kiring uyga. Qani, kiringlar. Keling, Asal. Bu meni uyimda nima qilyapti? Sen bu yerda nima qilyapsan? Senga bu yerda pishirib qo'ydimi? Man siz uyingizligini bilmadim. Menga qara. Agar biror bir gap og'zingdan chiqadigan bo'lsa, sharmandangni chiqaraman. Jim o'tir. Men sizga o'xshagan pastkash emasman. Opa, ne turib oldingiz? Adajon, tanishing. Bular mani xolamni qizlari. Nigor opam bo'ladi.